Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Maqom alifbosi ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Biz bugungi dasturimizda shashmaqomning segoh maqomlari xususida suhbatlashamiz. Shu bois studiyamizga O'zbekiston xalq hofizi Erkin Ro'zimatovni, O'zbekiston davlat konservatoriyasi o'qituvchisi Farangiz Mahmudovalarni taklif qilganmiz. Studiyamizga xush kelibsizlar. Rahmat. Bizga ma'lumki, shashmaqom 6 maqomdan iborat. Ana shu maqomlardan biri bu segohdir. Keling, ko'rsatuvimiz avvalida mana shu segoh maqomi haqida bir umumiy ma'lumot berib o'tsangiz. Segoh maqomi aytganingizdek, shashmaqom tarkibiga kiruvchi eng shashmaqomda o'z o'rniga ega, eng qadimgi, eng mukammal va murakkab maqomlarimizdan. Shashmaqomda shu 5-chi o'rinda keladigan Iroqdan oldingi 5-chi o'rinda keladigan mukammal, mustahkam o'z o'rniga ega maqomlarimizdan. Bilamizki, segoh maqomi, segoh ladi, segoh ohangi xalqimizga juda ham yoqimli, juda ham bir o'ziga bir ohangrabosi bor, shunaqa bir ohangki, buni shu kuyni o'zi yoki ashurlarni o'zi boshlanganda, segohga taalluqli ashurlar boshlanganda shinavandalar beixtiyor o'z tebranib, rohatlanib eshitishadi. Shunday bir o'ziga bir rom qiluvchi shunaqa bir chiroyli pardalardan iborat. Farsiy atama bilan atalgan bo'lib, 3 o'rin yoki 3 parda ma'nosida keladi. Rahmat Erkin aka. Farangizxon, mana segoh maqomining ham nasr ham mushkilot bo'limlari ham mavjud. Keling, mana shu segoh maqomining mushkilot qismi haqida siz to'xtalib o'tsangiz. Segoh maqomining o'sha mushkilot, ya'ni cholg'u bo'limida albatta shu tarkibiga tasnif, tarjiy segoh, xafif segoh, gardon segoh, muhammas segoh, muhammasi ajam va saqli bastanigor kabi yirik shakldagi o'sha murakkab asarlar o'z ichiga qamrab olgan va o'sha boshqa maqomlarga qaraganda bunga xafif segoh va gardon segoh qo'shimcha kiritilgan. Mana dutor soziga ham juda ham chiroyli tushadi. Ijrosida ham juda ham mungliligi bilan o'zini jozibadi va o'sha segohni eshitganda albatta bilasiz, ushoqlarni o'sha ohangi ham juda ham yaqin bo'ladi. Ushoqlarni ohangi ham juda ham yaqin. Farangizxon, mana shu dutorda bir segohdan ozgina namuna chalib bersangiz. Albatta, hozir xafif segohdan bir xona va bir bozgo'yni ijro qilib beraman. Hozir bir buxona va bir bozgo'y ijro qildik va albatta o'zini ohangi bilan, o'zini sadosi bilan juda ham qalbga chiroyli mayin bo'lib kirib boradi va shuni aytib o'tish kerakki, segoh negizida juda ham ko'p cholg'u kuylari yaratilgan. Mana misol uchun maxsus surnay asarlari, surnay chalinadigan segoh yo'llari va qolaversa o'sha mushkilot segoh, uning uforisi yoki uning natijasi o'sha segoh, sayqal, navro'zi ajam, ajam kabi kuylar ham juda ham shu segoh ohangidan yaratilgan asarlardan. Demak, u kuylarning negizida albatta segoh maqomi birinchi o'rinda turadi, albatta. Albatta, o'sha hozirgi aytganlardek ajam, navro'zi ajam, bu
çalgı yollarıdaki ahanglarımız nasr yolumuz gibi ötkizilgen. Oşu icra yolumuz diyeyim, oşu kudde oşu türkümler gibi kiradıgın, oşu demada şekilde kiradı oşu. Demek bunlar ne fakat çalgı yollar, belki bunların aytım yolları ha, mevcut. Erkinki mana şu orunda, biz mana şu segoh dan ilhomlanib bastakorlar asarlar yaratdi. Ularning mushkilot hamda nasr yo'llari mavjud deb aytdik va biz bilamizki siz ko'p yillardan buyon mana shu segoh xalq ashulasiga bir turkumlarni yaratgansiz. Mana shu turkumlaringiz haqida ham bir gapirib bersangiz. Xo'p, xo'p, rahmat. Yoshligimizdan eshitib katta bo'lganmiz ustozlarimiz tomonidan. Tavakkal Qodirov, Umarjon Otayev, Ikromjon Buronov qator qator ustoz hofizlarimiz juda ham chiroyli aytishganki, o'sha xalqqa singib ketgan bu ashurlar xurush g'azari bilan aytilgan. Hijron tuni deb boshlanadi. Shu ashurlarni yoshligimizdan eshitib katta bo'lib, keyin o'sha asta-sekinlik bilan maqomat olamiga qadam qo'yib, aqlimiz yetib, bu xalq ashurlariga, maqomlariga tushuna boshlaganimizdan keyin segoh ashurlasi boshqa xalq ashurlariga qaraganda bitta o'zi yolg'iz o'zi. Masalan, Giriya 1-2, 3, Galdir 1-2, masalan, Xorazm ashurlaridan keladigan bo'lsak, Feruz 1-2. Mana shunaqa ketma-ketlik xalq ashurlarimiz mavjud. Segoh ashurlasi juda ham o'ziga xos, o'ziga mos shunaqa bir pardalarga egaki, o'zi aynan shu o'sha saraxbori segoh asosida yaratilgan. Bunu endi şu bastaragan ustozlar albatta Alloh rahmat qilsin shunday chiroylik mükemmel yaratganki o'sha aynan şu o'sha asos sarahbori segoh bo'ladigan bo'lsa shunga xos mos shuni o'ziga tarkibidan chiqib yaratganki shunaqa chiroylik yaratilgan. Shuni ashurlar yolg'izligi uchun shunga ketiga bitta o'sha boringki segoh 2 dek bir ijod qildim qashqarcha usulida. Shundan keyin shu ustozlarimizdan O'zbekiston xalq hofizi Mahmudjon Tojiboyev, Rifatullo Qosimovlarga eshittirsam, ular juda ma'qul topishdi-da. Aynan o'sha buzilmagan holda ishlabsiz, yaxshi bo'pti deb yana kamchiliklarni aytishdi. Endi shuni turkum holatiga keltirasiz deb maslahat berishdi. Bu albatta murakkab narsa, buni endi kutmaganman bu vazifani. Shu ustozlarimiz o'zlarini ko'magida keyin asta-sekinlik bilan ketiga talqincha ishladim. Qashqarchasi bor, soqnoma ishladik, ufor ishladik. Yillar mobaynida kitob varaqlab shu ustozlarimiz hammalari Soyibjon Begmatov, musiqashunos olimimiz ularning maslahatlari bilan shu turkum yaratishga muvaffaq bo'ldik. 2013-yil taqdimoti bo'lib ustozlar tomonidan har holda tan olindi, kitob bu shaklda chiqdi. Endi shuni fursatdan foydalanib ko'p ijro qilinadi, radio orqali, televideniya orqali. O'sha segohga aynan o'sha latta ishlanganligini, o'sha ohanglar buzilmaganligini ozgina izohlab, ozgina ijro qilib bersam agar ruxsat bersangiz. Marhamat, tinglaymiz. Masalan, o'sha xurush g'azal bilan aytilgan segohdan keladigan bo'lsak, hijron tuning jafosi ila jon bo'ldi qaro bo'ldi sirim butun jahon Zavrum ki
Başlansa, endi bunu ketiga talqincha bo'ladi. Lütfi g'azali bilan ana o'sha ohanglarni hozir ko'rdingiz. O'sha ohanglarimiz pardalarda, segoh pardalari. La'la bo'lsam bilur kim ko'nglim ul yon tortadi. Talqinchasi usul o'zgaryapti xolos. Ohanglarimiz xuddi o'shunday kelyapti. Endi bunga endi qashqarcha ni bilaymiz. Necha zog'idlu muhabbat ixtiyor aylay. Ish qaroqni vaqtlar oshkor aylay. Yamaşlar hayalimdir güzel eyleyi bükür Aşıdursam sen kebidir Barniyat eyleyi bükür İş tarafa hadireme açmıyor eyleyi bo'lib o'sha holatda ketadi-da soqinomaga ulaymiz. Soqinomani faqatgina ustozimiz Mahmudjon Tojiboyev aytdilarki, hamma lat o'sha bir xilda bo'lib eshituvchiga ham qandaydir bir xildek tuyulmasin-da, xuddi o'sha latni yo'qotmagan holda oktava yuqoridan chiqib keling degan maslahatni berdilar. Shuning uchun o'sha Lutfiy g'azali bilan soqinomasiga o'sha oktava yuqoridan chiqib kelgan o'sha bir ohangni tanladik. Boshlanadi. Endi bunga o'sha yakuniy oxiri turkum shaklini o'sha oxirgi nimasi atamasi ufor bo'ladigan bo'lsa, uforiga o'sha Mashrab g'azali bilan Shakirxon Hakimov zamondoshlarimizdan muhammas bog'laganlar. Xuddi o'shalar bilan boshlanadi. Qoshlarni qaro surmali mujga o'natasadu, gul yuzini yordir bari bog'latasadu. Shu tartiblar bilan boshlanadi. Endi segohni shunday ustalik bilan yaralganligini qarangki, usul o'zgarib yana o'sha sporish bilan qaytib tushadi o'z o'rniga. Demak, yana bog'lanib qaytib. Biz ham xuddi shunga amal qilgan holda o'sha uforni yakunlab turib, o'sha sporish, o'sha ulash, yakunlash, bir ko'prik vazifasini bajaruvchi o'sha
yaxshi bilasiz buni, o'sha sporish deymiz. O'shan bilan o'sha o'zini sporish bilan yakunladik. Masalan, Mashrab sari zulfing tarasar, ashki kiladur zulfing tordur, bog'du sabog' shona tasadur. Qoshlardi qaro surmali uchgona tasadur. Amma olsin o'zgani bazmi bilan. Demak, mana shu segoh turkumlari qaysi ashulardan boshlangan bo'lsa, demak, sporish orqali yana shu ohang bilan yakunlanadi. Bu ham bir o'ziga xoslikni kasb etadi. Segohning o'ziga xosligini ham ko'rsatib beruvchi, umuman har bir maqom o'ziga xosligini ko'rsatib beruvchi yo'llardan biri. Erkin aka, mana siz galdir 1-2 ashulasiga yana galdir 3 ni qo'shdingiz. Undan tashqari ushoq 1-2 ni yaratdingiz, ya'ni Toshkent, Farg'ona ushoqlar turkumiga, ushoqlar turkumini ham yaratdingiz, Farg'ona Toshkent yo'li ijrosiga moslab. Va mana bugungi ko'rsatuvimizda ham biz sizning mana shu segoh maqomiga, ya'ni ikkinchi guruh shobalarini ham turkumini yaratish mumkinligini biz bugun mana bu ko'rsatuvimiz orqali bildik. Demak, bularni ham yaratish mumkin ekan degan xulosaga keldik. Va bizning bugungi dasturimizda albatta biz uchun yangilik bo'lgan mana shu segoh maqomini, turkumlarni yaratganingizga urg'uni berdik ko'proq. Endi esa mana ko'rsatuvimiz an'anasiga muvofiq mavzuga mos bir ashulani tinglaymiz. Va albatta segohni, segohni aytib bersangiz. Xo'p. Nun bir
Qadrli teletomoshabinlar, maqom alifbosi ko'rsatuvining yana bir soni o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.